assalomu alaykum hammaga hech bir o'ylab ko'rganmisiz inson bir yil davomida nechi marta da, va qay yosinda muammoga duch keladi aynan hayotini qaysi jabhalarida siz bu narsani o'ylab ko'rmagan bo'lishingiz aniq lekin men esa mutaxassisligimdan kelib chiqqan holatda mijozlar bilan ishlashimni natijasida o'zimchasiga ya'ni taxminiy variantda ya'ni bu fakt emas lekin fakt bo'lish ehtimoli katta o'zinglar ko'rasizlar taxminiy variantda inson bir yilda nechi marta muammoga duch kelishini yozib chiqdim va yozish davomida shu darajada hayron qoldimki nahotki inson shunaqa bir ko'p muammoga kirar ekanki vaholanki u muammoni даже muammoligini bilmaydi yoki hayot shunday ekanda deb yashayveradi yoki nolaveradi muammoni yechmaganligi sababli esa dalshi bo'lishi kasallikka qarab ketadi keling endi inson qaysi jabhalari bo'yicha bir yil davomida necha marta muammoga kirishini so'zlab bersam ho'p hammaga qiziq bo'lgan birinchi oilaviy muammolarga nazar soladigan bo'lsak oilaviy muammolarga nazar soladigan bo'lsak inson bir yilda eng kami bu aytayotganlarim eng kami eng kami to'rt marta oilaviy muammolarga duch keladi ya'ni er xotin kelishmovchiligi yoki er xotin o'rtasida bo'lib o'tadigan qandaydir bir kelishmovchilik jarayonlar nimaga aynan to'rt marta deganim sababi har uch to'rt oyda oilada ham oiladaham ham erkak ham ayol ma'lum bir pog'onaga ko'tarilishi kerak bo'ladi ya'ni yangilanish kerak bo'ladi va mana shu yangilanish kelishmovchilik orqali baqir chaqir urush to'polon orqali bo'lishni boshlaydi va oxiri oxiri cho'tib mana shuni men to'xtatmasam bo'lmaydi deydida de, o'z ustida ishlashni boshlaydi demak bundan kelib chiqdiki o'rtacha holatda inson oilaviy muammolarga to'rt marta eng kami to'rt marta duch kelishi mumkin ekan ho'p ikkinchisi bu pul muammosi Oh, hamma sevgan mavzu pul kuzatuvlarimdan shu narsaga amin bo'ldimki inson o'zi umuman olib qaraganda atrofdagi bolalarga savol berib ko'rdim nima deb de o'ylaysizlar pul muammo to'g'risida qancha marta o'ylash mumkin desam aytyaptiki aka deyapti o'ylamaslik mumkinmi degan savolni mü? bering deyapti de, de. ya'ni o'zi asli doimiy tarzda o'ylaydi pulimni ko'paytirishim kerak oq qilishim kerak ko'p qilishim kerak lekin men shuni o'sha doimiyni doimiy demadimda o'n ikki marta ya'ni bir yil davomida o'n ikki marta har oyda o'ylaydi har oyda ana shu pul muammosiga ge, duch keladi oyligi ko'tarilishi haqida o'ylaydi daromad bilan rasxodi to'g'ri kelmaganligi uchun u yanada daromadini ko'paytirish haqida o'ylaydi yoki rasxodini kamaytirish haqida o'ylaydi farqi yo'q nima qilsam bo'larekan nimaga unday bo'lyapti o'tgan oy mancha topavdim o'xshamadi bu oy undan ham pasayib ketdi nimaga qayerda xatoga duch kelyapman haliyam o'sha qora qozondan oshina olmayapman va hokazo va hokazo ya'ni har oyni oxirida yoki boshida albatta mana shu muammo o'ylanmay o'tib ketmasligi mumkin emas bu ikkinchisi edi uchinchisi atrofdagi insonlar bilan o'zaro munosabat bo'yicha muammoga duch kelish boshliqlar bilan ko'chadagi oshna og'aynilar bilan dugonalar bilan yoki qanaqadir bir o'zingizni birga ishlaydigan hamkasblaringiz bilan o'shani ham o'rtacha 3-4 oyda bir marta bo'lgan taqdirda ham to'rtta deb oldim endi orzularga erishish bo'yicha muammo uy olishim kerak mashina olishim kerak u kerak bu qilishim kerak va hokazo va hokazo yoki qaysidir bir oshnasi moshinasi nimaga men moshina ololmayapman deb moshina ololmasligi haqida o'ylaydi qaysidir bir yaqini uy oladigan bo'lsa nimaga men uy ololmayapman deb o'ylaydi qaysidir bir yaqini yuqori bir mansabga ko'tarilsa nimaga men o'sha orzuimdagi mansabga haligacha ko'tarilolmayapman deb o'ylaydi ya'ni o'rtacha holatda yetti yoki sakkiz marta orzularga erishish misol uchun o'sha sayohatga borolmaslik haqida sayohatga borish muammosini o'ylaydi demak orzular bo'yicha ham o'rtacha yetti yoki sakkiz marta bir yil davomida muammoga duch keladi keyingisi farzand tarbiyasidagi muammo farzandingiz necha yosh bo'lishidan qat'iy nazar bir yilda eng kami siz olti marta farzand tarbiyasi haqida muammoga duch kelasiz farzandingiz sizni gapingizga kirmasligi mumkin sizga baqirib o'ynashi mumkin yoki bo'lmasam o'g'irlik qilayotgan bo'lishi mumkin farqi yo'q что nimadir bo'lyapti shu bolada nimadir bo'lyapti shu qizda nimaga unaqa bo'lyaptikan haligini urib ko'rasiz tepib ko'rasiz qattiq baqirib ko'rasiz gapirib ko'rasiz farqi yo'q mana shu muammo baribir uchrash ehtimoli juda judayam katta keyingisi biznes agar siz biznesmen bo'ladigan bo'lsangiz biznes haqida yil davomida eng kami o'n ikki marta muammoga duch kelasiz har oydan oyga o'tganda keyingi planni tuzish qaysidir bir xodimlarni yangi olish kimlarnidir ishdan bo'shatish yoki bo'lmasam xodimlarni xiyonati sizni o'sha tovarlaringizga xiyonat bo'lishi mumkin magazinizdan yoki o'sha joyingizdan nimadir o'sha skladingizdan biror narsani olib chiqib sotishi bo'yicha xiyonat bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam o'sha sizni ishingizni o'rganib olib turib chiqib ketib alohida bo'lib sizni o'sha noningizni yarimta qilish bo'yicha muammo bo'lishi mumkin ya'ni agar biznesmen odamni agar hayotiga nazar soladigan bo'lsak albatta yil o'n ikki oy muammo bo'ladi muammo bo'lmayaptimi biznes bo'yicha demak siz o'smayapsiz bir joyda o'tiribsiz ha hey, nah, endi şey, hammasi ah, yaxshiku şey deb o'tirgan bo'lasiz ho'p endi keling endi bularni hisoblab chiqamiz birinchisi de nima dedim oila bo'yicha to'rtta muammo ho'p unga qo'shamiz pul muammosi o'n ikkita unga qo'shamiz atrofdagilar ya'ni o'zaro atrofdagilar bilan muammo to'rtta buni ichida qaynona qaynota ham bo'lishi mumkin bunga qo'shamiz e aytgancha sog'liqni gapirmayapman sog'lik qolib ketibdi sog'liq bo'yicha ham eng kami ikki yoki uch marta muammoga duch kelasiz mana man degan odam ham bir yilda bir marta ikki marta qattiq kasal bo'ladi bunga qo'shamiz sog'lik haqidagi muammo bunga yana qo'shamiz orzularga erishishdagi yettita muammo bunga yana qo'shamiz farzand tarbiyasi bo'yicha oltita muammo Xo'p, umumiy hisoblaganda umumiy hisoblaydigan bo'lsak 36 ta muammoga duch kelayotgan bo'lasiz agar biznesmen bo'ladigan bo'lsangiz ana shu 36 ga yana 12 ikkitani qo'shamiz 48 ta. demak 1 yil davomida 48 ta muammoga duch kelyapsiz endi agar siz bularni bilib ko'rib ha da to'g'ri o'sha muammolarni haqiqatan hal qilish ustida ishlash kerak uchun o'sha mutaxassisga borish kerak sizni gapingizga qo'shilaman degan fikrga keladigan bo'lsangiz agar siz har bitta muammoyingizni mutaxassis bilan hal qilmoqchi bo'lsangiz keling o'rtacha o'ttiz olti muammoyingizni siz eng oddiy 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 kurslarda o'qib o'zidan mutaxassis yasab olgan odamga borsangiz ham eng kami ellik dollar beramiz agar o'ttiz oltita muammoyingizni hal qilmoqchi bo'lsangiz siz unga bir ming sakkiz yuz dollar pulingizni sarflaysiz endi agar norмalniy более менеей ja zo'r ham emas ja past ham emas o'rtacha mutaxassisga boradigan bo'lsangiz qancha bo'ladi yuz dollardan bo'ladi yuz dollardan uch ming olti yuz dollar sarflaysiz agar eng professional yorib tashlaydigan gapiga javob beradigan yoki bir so'z bilan aytganda agar menga keladigan bo'lsangiz menga o'xshagan mutaxassisga boradigan bo'lsangiz qimmat mutaxassisga o'rtacha har bitta muammoyingiz bilan men sizni ikki yuz ellik dollardan ishlay bergan taqdirimda ham to'qqiz ming dollar bo'ladi demak agar siz bu muammolardan da haqiqatan qutulib muammolarni men yechaman degan xulosaga keladigan bo'lsangiz ham bir yilda eng kami siz o'z ustigizda ishlash uchun 1800 dollar pul ajratishingiz kerak bo'lyapti agar biznesmen bo'ladigan bo'lsangiz esa 2400 dollar ajratasiz o'sha 50 dollarda eng kami pachag'i mana shunda siz уже hayotni o'nqir cho'nqirlaridan bemalol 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 o'tib keta olasiz va hayotingizni turmush tarzingizni tezda tezda teza teza yaxshilab shaxtam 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 qadam tashlashni boshlaysiz ho'p şizim, Oy, taufca, ya, siz aytishingiz mumkin voy tohirjon nimalarni gapiryapsiz agar meni ikki yarim ming pulim bo'lsa mutaxassisga berishni o'rniga tik olib olardim to'qqiz ming dollar pulim bo'lsa sizga berishni o'rniga yoki okay, sizdek mutaxassisga berishni o'rniga men bir nima qilib av olib olardim nexiya yani, uch yoki bo'lmasam eng kami bitta mashina olib turib arendaga berib yuboradim eng kami oyiga yuz ikki yuz dollar olib kelib turardi nimalarni gapiryapsiz ya, deyishingiz mumkin ha siz shunaqa deb o'ylaganingiz uchun ham shunaqa deb o'ylaganingiz uchun ham siz haligacha sizda o'sha yo tiko ham yo'q haligacha sizda o'sha aveo ham yo'q nimaga chunki sizni fikrlaringiz ong ostingiz g'ich g'ich bloklar bilan botib ko'milib yopilib ketgan holatda turibdi o'shan uchun ham o'sha oddiy narsa ham o'sha oddiy moshinalar ham sizni hayotingizga kirib kelmayapti endi savol e kerak emas hammasiga turgan joyim bor bo'pti o'rganmayman kerak a emas yechishni ham xohlamayman desangiz nima bo'ladi desa unda siz nima qilasiz xatolar qilishni boshlaysiz qaysidir mana shu hayotdagi qonun qoidalarni puldagi qonun qoidalarni buzish orqali xatoliklarga duch kelasizda natijada sizni atrofingizdagi odamlar siz qilgan xatoni aks ettirish qonuni orqali ko'rsatib beradi xodimlaringiz xiyonat qilishi mumkin erigiz xiyonat qilishi mumkin bolalaringiz sizni gapingizga kirmasligi mumkin bular yig'ilib yig'ilib boraverganini natijasida nima bo'ladi oxiri siz qabul olmaysiz qabul qilolmaganingizdan keyin bu обязательно sizni hazm qilish sistemangizga boradi ya'ni oshqozon ichak kasalliklariga ko'rishga ko'zim yo'q desangiz ko'z kasalliklariga umuman mana shu odambilan bitta joyda yashagim ham kelmayapti bitta joyda nafas ham olgim kelmayapti desangiz o'pka kasalliklariga uchraysizda de. yana o'sha pulni to'plab mutaxassisga bermoqchi bo'lgan bir ming sakkiz yuz dollaringizni endi bir necha barobar qilib doktorga berasiz yo operatsiya uchun berasiz yo bu uchun berasiz o'shaning uchun bir milliarder ustozim ajoyib bir gapni aytgan edi inson deydi baribir to'lov qiladi baribir to'lov qiladi yo o'sha narsani o'zi mustaqil o'rganadi yil vaqt bilan to'laydi yo mutaxassisga beradi mutaxassisdan o'rganadi pul orqali to'laydi сразу o'rganib oladi yoki xatolar orqali to'laydi farqi yo'q inson baribir to'lov qiladi degan ho'p gaplaringizdan maqsad nima demoqchisiz maqsadga qachon o'tasiz deydigan bo'lsangiz maqsadga yetib keldik men sizni bir yilinizga bir ming sakkiz yuz palon dollar pul sarflashingizni tarafdor emasman да bunga sizni imkoniyatingiz yetmasligi ham ehtimoli katta qanaqadir bir zo'r mutaxassisga to'qqiz ming dollar ham bering demoqchi emasman да hamma odam rivojlanishni xohlaydi lekin moliyaviy tomondan yetarli imkoniyati yo'q lekin muammoga duch kelgandan keyin baribir beradi yo eng kami doktorga shifokorga berib chiqyapti ukol dori orqali va bu ham baribir doimiy tuzalib qoldi degani emas endi inson o'zi qachon muammoga duch keladi degan savolniga javobini topib olsak men nima demoqchi ekanligimni sizlarga to'liqroq tushuntirib bergan bo'laman savol so, inson qachon muammolarga duch keladi tasavvur qiling agar siz haydovchilikka o'qigan bo'lsangiz ha, o'qigani borgan bo'lsangiz sizga qoidalarni tushuntiradi daftar alohida kitobchalari bilan ha, siz ohi daftarga konspek qilasiz kitobchalari bor mana bu paytda to'xtash kerak mana bu paytda burilish kerak mana u paytda mumkin emas mana bu paytda palasa boshqa va hokazo maqsad nima desa yo'ldagi avariyaniy hodisalarni kamaytirish va sizni to'laqonli o'sha mashinani haydashni bilganingizdan keyingina sizga ishonch hosil qilib prava ya'ni haydovchilik guvohnomasini berish uchun sizga shuni o'rgatadi demak qachonki siz o'sha haydovchilik guvohnomasini olib o'sha qoidalarga amal qilib yursangizgina sizga shtraf kelmaydi va yo'llaringiz xavfsiz bo'lish ehtimoli juda yam katta agarda orqangizda birov bombade kiribshu orqangizdan solmasa baribir sizni o'sha bemalol mashina minishingiz ehtimoli katta nimani hisobiga desa qonun qoidalarini yaxshi bilganingizni hisobiga demak qonun qoidalarini yaxshi bilmasdan moshina haydagan shoper bilan qonun qoidalarini yaxshi bilib mashina haydagan shoper yer bilan osmonchalik farqi bor qonun qoidalarini bilmaydigan bo'lsangiz shtraf kelaveradi boshqa bo'laveradi va qizildan ham yurib ketadigan bo'lsangiz avariyani bo'lish ehtimoli o'ta katta bo'ladi va natijada sizni hayotingiz xavf ostida qoladi endi bu hayotni qonun qoidalari ham xuddi shunaqa hayotni o'zini qonun qoidalari bor koinot qonunlarini o'zini qoidalari bor pulni qonun qoidalari bor orzularga erishishni o'zini qonun qoidalari bor ongni man miyani ong ostini ong modullarini o'ziga yarasha qonun qoidalari bor qachonki siz mana shu qonun qoidalarni qonli o'zlashtirib to'liq qonli o'zlashtirib bilib tushungan holda hayot kechiradigan bo'lsangiz mana bu qonun qoidalarni bilmagan odamdan ko'ra siz bir necha chandon zo'r yashaysiz osonroq yashaysiz har qanday orzu maqsadingizga osonroq erishasiz oilada ham boshqada ham hamma yo'g'ida maishatingiz ham zo'r bo'ladi va mana shu hozirgi aytayotgan qonun qoidalarni shaxsan o'zim darslarimda ham foydalanaman va shu bilan birgalikda индиvidualniy tarzda falon dollar olgan mijozlarimga mana shu qonun qoidalardan kelib chiqqan holatda muolaja qilaman nima demoqchi bo'lganimni endi aytaman demak agar siz mana shu qonun qoidalarni o'zlashtirib doim bu mutaxassisga boravermasdan hayotingizni o'ziz tahlil qilib o'ziz tushunib o'zizni muammolaringizni o'ziz ong ostizna kovlash orqali o'ziz yechib o'zizni hayotingizga o'ziz psixolog kabi bo'la olishni xohlaydigan bo'lsangiz men aynan mana shunaqa xohlovchilar uchun tez yordam yoxud o'zingga psixolog bo'l nomli ikki oylik katta kurs ya'ni katta dasturdan iborat kurs ishlab chiqdim katta dastur bo'ladi hanna hunna darslik bo'lmaydi bularni o'qiydigan bo'lsangiz siz, siz uncha muncha menman degan psixologdan ko'ra bu zo'r bo'la olasiz ya'ni bularni o'rganish orqali siz birovga dars bermaysiz o'ylamang men sizni psixolog bo'lishga o'rgatmayman siz o'zizga o'zingiz bemalol mutaxassis bo'lishni o'rganasiz chunki sizni hayotingizga muammo kelganda sizni imkoningiz bo'lmasligi mumkin vaqt tomonlama pul tomonlama ammo o'sha narsani o'ziz biladigan bo'lsangiz o'zigiz osonlab yechib ketaverasiz agar siz mana shu bilimlarni to'laqonli o'zlashtirib hayotingizda qo'llaydigan bo'lsangiz eng asosiysi sizni mutaxassis psixologga ong osti bilan ishlovchi mutaxassisga hattoki menga ham muammolaringizni aytib murojaat qilishingizni ehtimoli to'qson foizga kamayadi o'n foiz forist major holatlarda mutaxassisga murojaat qilishingiz mumkin а так to'qson foiz holatda bemalol o'zingizni muammoyingizni o'zingiz hal qila oladigan darajaga kelasiz agar bu sirlarni o'rganish qiziq bo'ladigan bo'lsa va siz ham o'zingizni hayotingiz uchun o'ziz uchun psixolog bo'lib o'zingizni hayotingizni yaxshi to'g'ri ravon yo'lda yurib hamma narsani oson va yengillik bilan hal qilishni xohlaydigan bo'lsangiz men o'ninchi aprel kuni ya'ni dushanba bo'ladi o'sha kuni mana shu o'zingga psixolog bo'l nomli kursimni taqdimotini o'tkazaman ya'ni taqdimotda nimalarni o'rganasiz o'sha kurs davomida bu kurs sizga qanchalik foyda beradi bularni hammasini sizga ochib beraman agar qiziq bo'ladigan bo'lsa marhamat shu yerda qoling mana shu kanaldan boshqa joyga chiqmaysiz mana shu kanalda bo'ladi telegramda ovozli chatda soatini esa yakshanba kunlari опрос orqali hammaga qulay vaqtni tanlab olamizda o'sha vaqtda o'tkazishni işte, belgilab olib shu vaqtda o'tkazamiz sizga hammayo tushuntirilib beriladi taklif beriladi qabul qilasizmi yo'qmi buni tanlovini o'zingiz hal qilasiz eng qizig'i siz, en siz anovi psixologlarga beradigan bir ming sakkiz yuz dollar pulizchalik unaqa summa bo'lmaydi ko'nglingiz to'q bo'lsin ularni oldida ancha мизерный summa ya'ni bir so'z bilan aytganda tekin taklif bu vou wow debyuborasiz agar siz mana shu taqdimot marosimida qatnashishni xohlasangiz a bu taqdimot marosimimiz telegram kanalimizda bo'ladi agar siz telegram kanalimizga qo'shilishni xohlasangiz mana shu videoni pastida ko'k silka turibdi ko'k silka turibdi mana shu silkani ustiga bosish orqali siz mana shu taqdimot marosimi bo'ladigan telegram kanalimizga ulanasiz mobodo silka ishlamasa o'zi ishlamaslik ehtimoli yo'q endi bilmadim ishlamayapti deyapsizlar qanaqasiga ishlamasligi mumkin men buni tushuna olmayapmanu mobodo ishlamagan taqdirda ham mana bu nomerga telefon qilasiz assalomu alaykum mohira opa yaxshimisiz meni o'xsha taqdimot bo'ladigan kanalingizga qo'shib qo'ying desa sizga linkni yuboradi qo'shilib olishingiz mumkin bundan boshqa iloji yo'q xohlasanglar mana shu nomerga whatsappdan xohlasanglar telegramdan yozishinglar mumkin sog' bo'linglar salomat bo'linglar ong ostini rivojlantiringlar xayr